Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qur'oni Karimni suralardan mana Hujurat surasini tafsirini o'qiyotgan edik. O'tgan darsimizda astagfirullah ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin oyatini tafsirini ko'rgan edik, davom etkazamiz. Alloh taolo aytayapti: ey iymon keltirganlar, sizlardan bo'lgan bir qavm boshqa bir qavmni masxara qilmasin. Sizlardan bo'lgan bir ayollar jamoasi boshqa bir ayollar jamoasini masxara qilmasinki, ehtimol masxara qilinayotganlar masxara qiluvchilardan yaxshiroqdir. Birodarlar, dinimizda asl va furu'lar bor. Asl degani bir daraxtni tanasiga o'xshatsak, furu' degani uni shoxlari. Allohga iymon keltirishlik, qiyomatga iymon keltirishlik, bu dinning asli bo'ladigan bo'lsa, daraxtni tanasiga o'xshagan. Endi bugungi o'qiydiganimiz masxara qilmaslik, mazah qilmaslik, g'iybat qilmaslik, yomon gumon qilmaslik bu dinimizning furu'lari, daraxtning shoxlariga o'xshaydi. Odam bolasi dunyoda yashar ekan, juda borsa bitta, juda borsa bir 5 ta bir hunarni chiroyli qiladi. Ammo bilgan 2 ta 3 ta hunaringiz bilan, shu siz bilgan, puxta bilgan 2 ta 3 ta hunaringiz bilan hayotda yashab keta olmaysiz. Boshqa hunarlarga ham muhtojsiz. Oshpazsiz, qassobsiz. Lekin birodar, quruvchiga muhtoj bo'lasiz. Kasal bo'lsangiz, tabibga muhtoj bo'lasiz. Mashinangiz buzilib qolsa, o'sha mashina ustasiga muhtoj bo'lasiz. Demak, musulmon odam jamiyatda, odamlar orasida yashashlikka mahkum. Dinimiz hech qachon uzlatga, rahboniyatga, dunyodan uzilib olishlikka, yolg'izlikka buyurmaydi. Musulmon odam jamiyatni qoq o'rtasida yashaydi. Chekkaga chiqib olmaydi. Mana shu ilohiy birodarlar, shariat siz bilan bizga odamlar o'zaro aralashib yashar ekan qanday muomala qilishlik kerak bir-biri bilan. Mana shu narsani ta'lim beradi. Bandani Robbisini huzurida qadr qiymati 2 ta narsa bilan belgilanadi. Ilmi bilan, amali bilan. Shu ikkalasi bo'lishi shart. Chunki ilmi bo'lib turib amal qilmasa, bu nuqson. Endi amali bo'lib turib ilmi bo'lmasa, bu ham nuqson. Ro'paramizdagi odamni bizdan qadri balandligini yoki pastligini bilmoqchi bo'lsak, mana shu 2 ta o'lchov bilan o'lchaymiz. Mendan ilmlimi? Ilmli. Mendan ko'ra amali ko'proqmi? Ilmiga ko'proq. Demak, shu odam Allohning nazdida mendan balandroq, qadri yuksakroq. Endi mana shu o'lchov bilan bir-birimizni o'lchab, shu bilan yashaydigan bo'lsak, birodarlar, hamma narsa chiroyli suratda ketadi. Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin. Ey iymon keltirganlar, bir qavm ikkinchi qavmni masxara qilmasin. Odamlar bir-birlarini qadr qiymatini belgilashda o'zlarini o'rtaga qo'yib olgan o'lchovlari bor. Boyligi, shakli, quvvati, nasl nasabi, shular. Lekin bularning Alloh taoloning nazdida hech qanday qadr qiymati yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bu hadis Imom Muslimdan Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilgan. Innalloha ta'ala la yanzuru ila suwarikum va amwalikum. Alloh taolo sizlarda suratinglarga va moli davlatinglarga qaramaydi. Walakin innama yanzuru ila qulubikum va a'malikum. Nimaga qaraydi? Qalblaringizga qaraydi, amallaringizga qaraydi. Mana shu 2 ta narsa bilan inson Allohning huzurida qadri belgilanadi. Dunyoda yasharkanmiz, siz bilan bizni qalbimizda, kallamizda tushunchalarimiz, o'lchovlarimiz bor. Tushuncha va o'lchov. Mana shunga qarab inson hayot kechiradi. Kishi Allohga qancha yaqinlashgan sari, uni tushunchalari, o'lchovlari shar'iy o'lchovlarga yaqinlashib boradi. Qaytaraman, kishi Allohga qancha yaqinlashgan sari, uni o'lchovlari, tushunchalari shar'iy o'lchovlarga yaqinlashib boradi. Qancha uzoqlashgan sari shar'iy o'lchovlardan uzoqlashib boradi.
kitob sunnatdan uzoqlashib boradi. Mana qarang. Odamning qadri haqida gapiryapmiz-da Alloh taoloning huzuridagi. Alloh azza va jalla bandani qadrini go'zallik bilan, chiroy bilan belgilamadi. Aytadi Qur'onda, astagfirullah, "Va la abdun mu'minun khayrun min mushrikin va law a'jabakum." Shubhasiz ozod mushrikdan garchi u sizga yoqsa-da, iymonli qul yaxshiroq. Chiroylik, pullik sizlarga yoqyapti, lekin bunaqa chiroyli mushrikdan ko'ra iymoni bor qul afzal. Demak, chiroy o'lchov bo'lmayapti odamning qadriga. Boylik, mol va davlat. Buni ham Alloh taolo aytmadi. Astagfirullah, "Qul anfiqu taw'an aw karha lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qawman fasiqin." Ayting, ey munofiqlar, xoh o'z xohishingiz bilan, xoh majburan infoq ihson qiling, sizlardan hargiz qabul qilinmas, chunki sizlar itoatsiz qavm bo'ldingiz. Ya'ni boyidi bular. Boyidi Alloh taolo itoatsiz bo'lgani uchun bu boyligini qadr qiymatga o'lchov belgi qilmadi. O'tkir aql, zakovat bilan ham belgilagani yo'q odamning qadrini Alloh taolo. Chunki nima deymiz? Zo'r xotira, o'tkir zehn Alloh tomonidan beriladigan rizq. Kimgadir ko'proq tegadi. Zehn zo'r. Bir marta eshitib yodlab qoladi. Kimgadir ozroq tegadi. 10 marta o'qisa ham kallasiga kirmaydi. Bu o'tkir zehn degan narsa. Xuddi boylikka o'xshagan, umrga o'xshagan, uzun qisqalikka o'xshagan rizq sizni qo'lingizdagi narsa emas bu. Shuning uchun zehni zo'r bo'lib o'qiyotgan talab ilm, zehni xarob bo'lgan talab ilm ustidan kulmaslik kerak. Sen Allohga yoqqanligi uchun buni zehnni bergani yo'q. Balki senga sinov uchun berdi. Bunga bermadi shu narsani sinov uchun. Demak, boylik o'lchov emas ekan, chiroy o'lchov emas ekan, zo'r aql, zakovat o'lchov emas ekan. Nima unda o'lchov? Hozir aytganimizdek, ilm va amal. Dalilimiz bormi bu gapimizga? Bor. Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah, hal yastawillazina ya'lamuna vallazina la ya'lamun." Ayting, biladigan zotlar bilan bilmaydigan kimsalar barobar bo'lurmi? Ilmli bilan ilmsiz teng bo'lmaydi, birodarlar. Yarfa'illahu allazina amanu minkum vallazina utul ilma darajat. Alloh taolo sizlardan deyapti, iymon berilganlarning ichida ilmlilarda darajasini baland qiladi. Alloh ilmli odamni baland deyapti. Alloh ilmli odamni baland deyapti, modomiki ilmiga nimasi bo'lsa, amali bo'lsa. Mana ilm insonning qadrini baland bo'lishiga dalil. Endi amal. Astagfirullah, va likullin darajatun mimma amilu. Har kim uchun qilgan amallaridan darajat, savoblar bor. Xulosa, bir odamni ikkinchi odamdan qadrini balandligi, pastligi ilmi va amali bilan bo'ladi. Boyligi, chiroyi, aqli, quvvati bu narsalar bilan emas. Masalan, kim zehni xira bo'lishini xohlaydi? Hech kim xohlamaydi. Kim kambag'al bo'lishni xohlaydi? Hech kim. Kim xunuk bo'lishni xohlaydi? Hech kim, lekin shunaqa bo'lib qoldi. Demak, bu uning ixtiyoridagi narsa emas edi. Bu Allohning sinovi edi. Bunga berib sinadi, bunga bermay sinadi. Endi bu ham ilmli bo'lishi, amalli bo'lishi mumkin. Alloh taoloning kitobi Qur'onda ikki xil odam haqida so'z ketadi, birodarlar. Mo'min haqida, kofir haqida. Itoatkor banda haqida, osiy haqida. Muhsin haqida yoki musi, yomonlik qiluvchi, adashgan kishi haqida. Mana shu musulmon kishining taqsimi. Odamlarda o'lchayotgani shu ikkita o'lchov bilan o'lchaydi. Yo itoatda, yo itoatsizlikda. Ana shu johiliy o'lchovlardan bittasi millatchilik. Millatchilik qilishlik. Payg'ambarimiz aytganlar, "Da'uha fa innaha mumtina." Men palonchi urug'danman, men palonchi millatdanman, palonchi qabiladanman. Faqat fazilatini biladi. Muhojir va ansorlar o'rtasida mana Banu Mustalik g'azotdan qaytib kelayotganlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalari, muhojir va ansorlar bir-biriga qilich ko'tarib o'qtalib qolishdi. Ey muhojirlar, doğru muhojirlar yig'ilishdi. Ey ansorlar, deb ansorlar yig'ilishdi. Rasululloh tirik bo'lib turib millatchilik ketdi. Makkalik, Madinalik bo'lib ketdi. Rasululloh aytdilar: "Avabida aval jahiliyati va ana bayna adhurikum." Hali men sizlarning ichingizda turib, jahiliyat davosini qilyapsizlarmi? Da'uha fa innaha muntina.
Qo'ylar bu narsani. Millatchilikni qo'ylar, bu albatta bir badbo'y narsa. Abu Zar G'iforiy roziyallohu anhu sahoba inson ekanda endi. Bilal roziyallohu anhuni qarab turib, Bilal bilasizlar roziyallohu anhu qora bo'lgan, habash bo'lgan. Yabna Savda deb qo'ydi. Qora xotinning bolasi deb qo'ydi. Onasi qora. Haqiqat. Pakana desa, shu masxara bo'lar ekan. Uzun desa, masxara bo'lar ekan. Hali o'tamiz. Siz aytgan laqab degan joyda o'tamiz, buni qaytaraman. Laqab qo'shib aytdingiz. Palonchi Sariqvoy dedingiz. Palonchi Mallavoy dedingiz. Haqiqatan malla, haqiqatan uzun, haqiqatan nima? Shunaqa. Kulib qo'ydi. Shu masxara qilish, mazax qilishga keladimi, kelmaydimi? Domla, men borni aytyapman, to'ppa-to'g'ri aytyapsan. O'zi bilasizmi g'iybat? G'iybat bilan bo'xton nima edi? G'iybat bir sifatki, uni aytsangiz bir odam yo'qligida u haqida. Shuni esa xafa bo'ladi. Shu g'iybat bo'ladi. Agar yo'q narsani aytsangiz bo'xton bo'ladi. Endi boyaga odamga uzun dedingiz, pakana dedingiz, semiz dedingiz, oriq dedingiz, kulib qo'ydi. Shu masxaraga keladimi, kelmaydimi? Kulib qo'ydi, xafa bo'lmadi. O'sha kulib qo'ygani odobi uni. Indamay qo'ydimi? Odob yuzasidan indamay qo'ydi, lekin qalbi ozor chekdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Zar G'iforiga innaka mri'un fika jahiliya. Ey Abu Zar, siz hali johiliyati bor odam ekansiz dedilar. Ya'ni sizda hali johillikdan bor ekan dedilar. Demak, musulmon kishi Qur'on va sunnatda aytilgan o'lchovdan boshqa o'lchov bilan o'lchamaydi. Kim shunday qilsa, bu johiliyat o'lchovi bilan o'lchayotgan bo'ladi. Asarlarda keltiriladi: "Man waliya amra ashara va walla alayhim rajulan fihim man huwa khayrun minhu faqad khana Alloh va rasulah." Kim, diqqat qilinglar, kim 10 ta odamga boshliq bo'lib turib, shulardan bittasini peshqadam qilib saylashlik kerak bo'lsa, ya'ni meni qo'limda 10 ta odam bor, shulardan bittasini boshliq qilib saylashim kerak. Endi bir kishini sayladim. Bu 10 taning ichida bundan haqliroq odam bor edi. Agar kim shunday qilgan bo'lsa, Alloh va Rasuliga xiyonat qildi. Amr ibn al-As roziyallohu anhu payg'ambarimiz Zatus Salasil sariyasiga yuborayotganlarida amir qilib islomga kirganiga 5 oy yoki 6 oy bo'ldi. Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattobdek ulug' sahobalarni oddiy askar qilib jo'natganlar. U sirat darslarida aytganmiz. Keyin qilgan ishlaridan norozi bo'lib Umar ibn Xattob Abu Bakr Siddiqning oldiga keladi. Qilayotgan ishini qaramaysizmi? Mana qilyapti. Dinga endi yaqinda kirgan, dinda tushunmaydi, shariy hukmlarni bilmaydi desa, Umar ibn Xattobga Abu Bakr Siddiq jin bo'ldi. Rasululloh tayinladimi? Tayinladi. Agar shu ishga sendan ko'ra loyiqroq bo'lmaganida Rasululloh saylamasdilar. Ana itoat qiling. Kim 10 ta odamga rahbar bo'lsa, kim 10 ta odamning ishi ustida bo'lib turib, ulardan orasida boshliqlikka yaroqlisi bo'lib turib, boshqasini tayin qilsa, tahqiq Alloh va uning rasuliga xiyonat qildi. Hukumatda ishda turgan odamlar xushyor bo'lishligi kerakki, o'sha bitta vakansiya, bitta mansab bo'shadi, o'rniga 3 ta kandidat turibdi. Shundan bittasi o'zini jiyani. Ya o'zini urug'i. Ammo bu mansabga, bu vakansiyaga loyiq emas. Undan ko'ra loyiqroq odam turibdi, lekin begonalardan. Musulmon yurtlarini oyog'iga bolta urayotgan, rivojlanishdan to'sayotgan. Mana shu narsa. Ammo o'zini shaxsiy firmasi bo'lsa, kapital o'ziniki bo'lsa, unaqa qarindoshni qo'ymaydi. Bankrot bo'ladi bu meni deydi. O'shuning uchun kim qo'yadi? Shunga yaraydigan odamda. Shuning uchun birodarlar, bizga minbar berilyaptimi, yo bir qandaydir bir mansab berilyaptimi, insof qilaylik. Sizdan ko'ra loyiqroq odam. Moncha yil ishlagan, tajribasi bor, haqli. Allohdan qo'rqsangiz, onam mendan ko'ra loyiq, shuni saylaylik deb o'raveringlar. Ma'qulmi? Qarang, musulmon odam qanaqa omonatdor bo'ladi. Kim shunday qilmasa, Alloh va Rasuliga nima qildi? Xiyonat qildi. Agar jamiyatning har bir a'zosiga qonunlar bir xil ishlamasa,
bu jamiyat hargiz oldinga qarab yurmaydi, o'smaydi. Ammo iymoniy jamiyatda qonun hammaga bir xil ishlaydi. Loyiq bo'lmagan odam mansabga o'tirmaydi. Demak, o'z-o'zidan bu jamiyat nima bo'ladi? O'sadi, unadi, yuksaladi. Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wa la nisaa'un min nisa' asa an yakunna khayran minhun wa la talmizu anfusakum. Mana shu yerga keldik. O'zlaringizni, ya'ni bir-birlaringizni mazah qilmangiz. Mazah nima? Ta'na qilish, birodar narsasini past sanash, hayotini torligini ta'na qilish, faqirni faqirligini, kasalni kasalligini, ilmsizni ilmsizligini, zaifni zaifligini yuziga solish. Mana shu mazah qilish bo'ladi. Alloh taolo anfusakum, bir-birlaringizni dedi. Alloh taolo vala taqtulu anfusakum, o'zingizlar o'ldirmanglar dedi. Demak, bir-biringlarni masxara qilmanglar degan paytda kishi birodarini masxara qilib yerga urayotganda o'zini yerga uryapti. Musulmon boshqa bir musulmonni o'ldirsa o'zini o'ldiryapti. Musulmonni molini haromdan yegan paytda o'zini birodarini molini yo'q qilib uni zaiflashtiryapti, demak o'zini ham zaiflashtiryapti. Mazah qilmanglar bir-biringlarga Alloh taolo deyapti. Mana bu oyatning bir qancha ma'nolari bor. Birinchisi, musulmon kishi ta'na qiluvchi, la'nat o'quvchi, tanqid qiluvchi bo'lmaydi. Shunaqa odamlarni ko'rgan bo'lsanglar kerak, faqat odamlarda aybini gapiradi. Faqat yomonini gapiradi. Haligi, odam manaqa yaxshi ishlarni qilyapti desa, sirazi teskarisini gapiradida, ko'ngli aynib ketadi hali odam oldida. Shu, masalan, siz yaxshiligini ko'rdingiz, yaxshiligini aytsangiz, bu yomonini gapiryapti. Yomonini biroz so'ramadi. Ikki xil hasharot esga keladi shu o'rinda. Qaysi hasharotlar? Asalari bilan pasha. Asalari nimaga qo'nadi? Nimalarga qo'nadi? Pokiza narsaga. Pashachi. Ikkinchi ma'nosi, o'zi musulmon mana vala talmizu anfusakum. Lumaza, ya'ni bir-birlarga mazah qilmanglar deganda ikkinchi ma'nosi musulmon o'zi shu mazah bo'ladigan, hijolat bo'lib qoladigan, uyatga qoladigan ishga o'zi kirishmasligi kerak. Ya'ni qo'lingdan kelmaydigan ishga kirishma, kirishding, uddalolmading, masxaraga qolding. Ayb ish qilib qo'yib turib, meni kechirib qo'yinglar, men bilmay qolibman, bunaqa bo'lishini o'ylamagan ekanman. Aqling yetmadimi, qilmay qo'y, shunda seni mazah qilmaydi, biroz seni masxara qilmaydi. O'zing mazah qilma. Aqlli odam, birodarlar, odamlarning fazilatini istaydi, topsa ko'paytirib gapiradi. Aqlli odam boshqa odamlarning fazilatini gapirishga shoshiladi, aybini emas. Odam o'zini hurmat qilsa, ma'lumot bo'ladigan, mazah bo'ladigan, masxara bo'ladigan o'rinlarga o'zini qo'ymaydi. Kim Allohning amrida mustaqim bo'lsa, o'zini nafsini hurmat qiladi. Kim Allohning amrida mustaqim turgan bo'lsa, o'zini nafsini hurmat qiladi. Boshqacha qilib aytib beraymi shuni? Kim o'zini hurmat qilsa, ya'ni Allohning hukmida mustaqim turar ekan. Kim o'zini hurmat qilsa, Allohning hukmida turadi. Birodar g'iybat qilmaydi, birodar masxara qilmaydi, birodar mazah qilmaydi, birodar aybini gapirmaydi, chunki Allohning hukmida turibdi-da u. Lillazina ahsanul husna va ziyada va la yarhaqu wujuhahum qatarun va la dhilla. Allohning hukmida turibdi. Man qilingan ishlardan o'zini ehtiyot qilgan bu odamni hech qachon yuz yerga qaramaydi. Chiroyli amal qilgan zotlar uchun go'zal oqibat va ziyoda ne'matlar bordir. Ularning yuzlarini na qarolik va na xorlik qoplar. Aytyapmiz, o'zingizni hurmat qilsangiz Allohning hukmida turing-da, shunda yuzingiz qora bo'lmaydi, xorlik sizni qoplamaydi. Shuning uchun aytiladi, bir odamdan behojat bo'l, uni tengi bo'lasan. Unga muhtoj bo'l, uni asiriga aylanasan. Unga ihson qil, uni amiriga aylanasan. Ta'ma qilma, tengsan u bilan. Ta'ma qil, undan pastsan. Qo'lingdan kelsa infoq qil, undan baland bo'lasan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga bir kishi kelib, "Ya Rasululloh, menga shunday bir ishni o'rgatingki, uni qilsam odamlar ham yaxshi ko'rsin, Alloh ham yaxshi ko'rsin." Rasululloh aytdilar: "Izhad fid dunya yuhibbukalloh, izhad fima indan nas yuhibbukan nas."
Dunyodan behojat bo'l, Alloh seni yaxshi ko'radi. Odamlarning qo'lidagi narsadan behojat bo'l, odamlar seni yaxshi ko'radi. Qarang, odamlarning qo'liga ta'ma qilsangiz, qo'lidan ta'ma qilsangiz, odamlar yomon ko'radi, Alloh ham yomon ko'radi. Endi odamlarning qo'liga qaramang, Alloh ham yaxshi ko'radi, odamlar ham yaxshi ko'radi. Bu muammo qayerdan kelib chiqadi desangiz, odamlardan ta'ma qilishlik kimda paydo bo'ladi? Kim ta'ma qiladigan bo'lib qoladi? Rizq Allohdan degan e'tiqodi zaiflik odamlar. Rizq Allohdan degan odam ine birodan ta'ma qilmaydi, biroda oldi yoltoqlanmaydi. Chunki g'ururimda tursam ham, hurmat e'tiborimda tursam ham shu rizqimni yeyman. Borib turib uni kavshiga salom bersam ham shu rizqimni yeyman degan odam deb baland tura oladi. Mo'min kishi o'zini o'zi hurmat qilar ekan, u haqda doim turadi. Robbisining hukmida doim bo'ladi. Qarang, musulmon kishi o'zini hurmat qiladi. Mana shu hurmati, o'ziga bo'lgan hurmati Allohning hukmidan chiqishlikdan to'sadi uni. Bir odamga bir narsa va'da qildingiz. Keyin izdan chiqib qoldi. Keldi, nima bo'ldi birodar, haligi narsa dedi. Haligi odamning oldida xijolat olmasligi uchun yolg'on gapirib qo'yasiz. Yo'q ekan u narsa deysiz. Uni oldida xijolat bo'lmasligi uchun xuddi hech narsa esidan chiqmaydiganda, odam esidan chiqib qolishi mumkin. Birodar, esimdan chiqib qolibdi desangiz, uni oldida qadri tushib qolganga o'xshaydi. Uni oldida xijolat bo'lmasligi uchun yo'q ekan u narsa deb qo'yasiz. Xo'p, uni oldida xijolat bo'lmadingiz. O'zingiz oldida xijolat olmadingizmi? Tushunarlimi? Agar Allohning hukmida mustaqim turgan bo'lsangiz, nima qilasiz? Esimdan chiqib qolibdi birodar, uzr. To'lab kelaman borib deysiz, o'zingiz oldida xijolat olmaysiz. Biz o'zimiz oldimizda xijolat olmay qo'yganligimiz uchun qo'rqmay gapiramiz. Yolg'onni ham, nimani ham? Men bordim, yo'q ekan. Yo'q ekan. Qaradim, do'kon yopiq ekan. Bordim, ketib qopti. Qo'rqmaydi, ikkilanmasdan. Mana shunday qilayotganimiz Allohning hukmida mustaqim turmayotganligimizni belgisi. Uni oldida xijolat bo'lmaymiz, to'g'ri, lekin o'zimiz oldimizda-chi? O'zimizni hurmat qilmay qo'ymaymizmi shunda? Demak, musulmon kishi o'zini hurmat qiladi, mana shu hurmati uni Allohning hukmida doim turishlikka undaydi. Mana birovni mazah qilish. Ba'zida so'z bilan bo'ladi, ba'zida harakat bilan bo'ladi, ba'zida ko'zni bunday qisib qo'yish bilan bo'ladi, ba'zida ishora bilan, ba'zida tabassum bilan bo'ladi. Ya vaylana ma li hadal kitabi la yughadiru saghiratan va la kabiratan illa ahsaha. Bizga voy bo'lsin. Bu qanday kitobki, deyapti qiyomat kunida fojirlar. Katta narsani ham, kichik narsani ham qoldirmasdan hammasini hisoblab qo'yibdi-ya. Mufassirlar shu oyatning tafsirida aytishadiki, bu yerda kichkina narsa degan so'zdan, kichkina degan kalimadan murod tabassum qilib qo'yish, katta degan so'zdan maqsad qahqaha qilish. Biroda mazaq qilibni ijib qo'ydingiz, shu kichkina gunoh, qahqaha qilib kulishlik katta gunoh deb atalmayapti. Shuning uchun birodar, bir odam kelib sizga bir narsani gapirdi, bir ilmdan, shu ilmdan xabari yo'q ekan. Siz undan bilimliroq ekansiz, xato qildi. Tabassum qilib qo'ydingiz. Tabassum qilib qo'ydingiz. Mana shu mazah qilish bo'ladi. Buni o'rniga o'sha ilmni o'rgataylik. Agar ustidan kulsak, esimizdan chiqmasin. Alloh taolo uni ilmda baland qilib qo'yib, bizni pastga tushirib qo'yishga qodir bo'lgan zot. Ma'qulmi? Bir musulmon kishi ana shu musulmon o'lkalarning birida juda bir narxi qimmat bo'lgan katta imoratni xayriya jamiyatiga infoq qilib berdi. Shunda shu xayriya jamiyatini a'zolari bu kishini qilgan infoqini bir taqdirlash maqsadida, bir minnatdorchilik bildirish maqsadida katta bir marosim uyushtirishdi, to'riga o'tkazishdi. Haligi odamga so'zga chiqqanlar minnatdorchilik bildirishdi. Qilgan ehsoni qanchalar odamlarga foydasi tegishligini aytdi. Katta mablag'da aytishdi, oxiratdagi ajrda aytishdi. Hamma uni maqtab chiroyli so'zlarni gapirdi. Shunda ana shu so'zga chiqqanlardan bittasi hamma odamlarda aytgan so'zidan boshqacharoq so'zni aytdi. Boya kishini e'tiborini boshqa narsaga tortdi. Aytdiki, agar Alloh xohlaganida siz ham bizning jamiyatimizdan yordam olib, maosh olib yashaydiganlardan bo'lib qolishingiz mumkin edi.
Ammo Alloh azza va jalla buni istamabdi. Sizni odamlarga yaxshilik qilishga qodir qilib, boyi badavlat qilib qo'yibdi. Albatta bu Allohning sizga bo'lgan ulkan fazlidir. Ihson qilinuvchi emas, ihson oluvchilardan qilib qo'yishlikka Alloh qodir edi dedi. Agar Alloh xolaganda siz ham bizni fondimizdan pul olib tirikchilik qiladigan bir faqir odam bo'lib qolishingiz mumkin edi, lekin Alloh xolamabdi buni dedi. Shuning uchun sizda bir narsa bor, nariga odamda yo'q. Mazax qilmang. Siz bilasiz, u bilmaydi. Ustidan kulmang. Siz boysiz, u kambag'al, uni yerga urmang. Chunki Alloh qodir zot. Buni aylantirib qo'yishligi ham mumkin edi. Shuning uchun shunday bir xayr ihsonni, bir xayrli ishni qilgan paytda musulmon nima desin? Alloh taoloning fazli desin va birovni masxara qilmasin. Aytiladiki, kim o'zining bir birodarini bir gunoh uchun ayblasa, bu gunohdan to'xtab tavba qilib bo'ldi. Shu gunohga o'zi ham tushib qolmasdan avval o'lmaydi. Bir paytlar fisq fujurda ichida botib yurar edi, tavba qilib qaytdi, to'g'ri yo'lga yurgandan keyin ham eslataveradi shu narsani. Ha, o'zi yurudi, mana qilib o'zi. Ha, odam bo'lib qoldingmi? Kechalar mana qilib yuruding. Mana shu musulmonga juda ham yarashmaydigan sifat. Qarang. Kim o'zini bir birodarini bir gunoh uchun ayblasa, bu gunohidan tavba qilib to'xtagan, shu gunohga o'zi ham tushib qolmasdan avval o'lmaydi. Mushkulamiz shuki, bitta xatoga yo'l qo'ydi bir odam, keyin tavba qildi, qachon ko'rsak o'sha gunohni eslaveramizda. Bu mana qiydi bu. So'ramasa ham yonimizdagi aytib maza qilamiz. Bu mana qiydi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrida bir ayol haqdan toyilib, bir gunohga qo'l urdi. Tavba qildi, jazo qo'llandi bu ayolning ustida. Tavba qildi, haqqa qaytdi. Shu ayolga biroz sovchi bo'lib keldi. Shu ayolni akasi xalifa Umar ibn Xattobning oldiga kelib, buni avval qilgan falon gunohi bor edi. Shuni xaridor bo'lib kelgan odamga aytaymi, yo'qmi dedi. Umar ibn Xattobning javobi tez bo'ldi. Vallohi, agar aytsang uni, seni qatl qilaman dedi. Qildi gunohni, to'xtadi, tavba qildi, tamom. Uni kavlashlikka, qidirishlikka hech kimning haqqi yo'q. Yusuf alayhisalom qissasidan xabarimiz bor. Akalari Yusuf alayhisalomni quduqqa tashlashvordi. O'lishi aniq. Agar qamoqqa qamatib yuborsa, u yerda har qalay hayotiga bir kafillik bor, ovqati bor, yotadigan joy bor, boshida tomi bo'ladi qamoqdagi odammi? Ammo quduqqa tashlasa bu nima? Bu aniq o'lim. Endi akalari mana shuncha o'rtada bo'lgan katta bir voqealardan keyin ukasi Yusuf alayhisalom oldiga keldi. Shunda akalariga quduqni eslatgani yo'q, qaranglarda. Vaqot ahsana bi iz akhrajani minas sijn. Dar haqiqat u zot menga buyuk in'om qildi, meni zindondan chiqardi. Nimaga quduqni eslatmayapti? Demak, bir odam gunohni qilib to'xtagandan keyin qaytib yuziga solishimiz mumkin emas. Modomiki to'xtagan bo'lsa, tavba qilgan bo'lsa. Agar unday qilmasak, doim uni eski aybini, eski qilgan xatosini yuziga solib turadigan bo'lsak, haddimizdan oshgan bo'lamiz. Agar haddimizdan oshadigan bo'lsak, shu birodarimizni to'xtatib qo'ygan gunoh uchun ayblayotgan bo'lsak, shu gunohga biz ham botmasdan turib, kirmasdan turib jonimiz chiqmaydi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li